Va million jamoasi vakillari sizga hozirning o'zidayoq ikkinchi chiqishlarini taqdim etish ishtiyoqidalar. O'tgan konsertlarimiz davomida yigitlarimiz tarixiy asarlarga murojaat qilishayotgandi va mana shu asarlar davomida o'ziga xos hazillarni sizga taqdim etib borishayotgandi. Bu safar an'anadan biroz chetga chiqishga ahd qildik va bir emas, bir nechta asardan o'ziga xos qorishma, ya'ni kokteylni tayyorladik. Demak, qabul qilasiz. Lavash film namoyish etadi. Qirol Artur, derazani Artur. Film namoyish etadi. Esmeralda. Qirol Artur o'z saroy ponlarini Artur. Saroyning xilvat joyi, malika va vazirning uchrashuvi. Menim Malika. Vazirim. Malikam. Men bu xilvat joyda ko'rish jonga tegdi. Men otangizdan qo'rqaman. Nima, otam siz duxiy solib qo'yganmilar? Nafaqat duxumni, oyligimni ham qo'yishim mumkin. Malikam, meni o'zi qaysi xislatlarim uchun yaxshi ko'rib qolgansiz? Voy, to'g'risini aytsam, menga sizni boru. Ot minishlaringiz yoqadi. Tik-tik-tik-tik-tik. Uzoqdan turib kamonlarni otishingiz yoqadi. Bilasiz, qaysi xislatlarim yoqadi sizga? Sizni menga ayniqsa, men ot minganimda pastdan turib, meni ham mindiring, mindiring deyishingiz yoqadi. Rostda. Kim? Kamonni olib o'qini tutib ketib otganimni uzoqdan qattiq poylovas deb o'qib kelishlari yoqadi. Rostana. Kim? Otingni qo'sha-qo'sha saroylari, uylari, dangla munchasiga mashina prodok aktivalari hammasi. Voy, qarang, menga man to'rimda gapiring. Ha, siz haqingizdan. Siz o'sha otangizning qizi ekanligingiz menga yoqadi. Rostana. Vazir, adashmasam otam kelyapti. Voy. Men yaxshi it bo'la qolayman. Yo'q, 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 yaxshi. Haykal, haykal. Yo'q, daraxt bo'ling, daraxt. Daraxt, daraxt. Daraxt, daraxt. Nima qilyapsan, qizim? Menmi, men daraxt soyasida dam olib turibman. Qani qochib turchi? Qizim, daraxt ket qo'y. Keyingi safar tomirini kesib tashlayman, meva solmaydigan bo'lib qoladi. Qirolim, biz oshiqmoq daraxt qo'y o'ynayotgandik. Ha, tushunarli. Dadajon, mana shu yerlar bizniki ekanligi rostmi? Quyosh sho'lasi tushgan joy borki, hammasi bizning mulkimiz. Dala, quyosh nur tushgan hamma joyi. Qo'ni qorayib turgan yerchi. Bu yer bizning sarhadimizdan chetda. U yer fillar qabristoni, qizim. Sen u yerga zinhor bora ko'rma. Etga borsam nima bo'ladi, dadajon? U yerga borsang, fillar seni ushlab. Tushundingmi? Tushundim. Qirolim. Vazirim. Nima bo'ldi? Meni mazam qochyapti. Qirolim, keling. Men o'zingizga o'tiring. Noqulay his qilyapman. Biroz orom oling. Nima qildi? Bilmayman, ko'zlarim, ko'zlarim. Ko'zlaringiz qani? Mana, ko'zlaringizda mayuslik bor. Ey, shoshmay turchi. Endi qara. Ha, mayuslik kattalashdi. Ha, qirolim, yaxshi ko'zingizni qising. Yo, shoxim, ko'zingizni qising. Ha. Hamma joyda. Dadajon, menga taqul, mashina olib bering. Ko'zingizni qising, qizim, ko'zingizni qising. Vazirim. Ha? Bilasizmi, kecha tunda men Ispaniya qirolichasi bilan? Bilaman, bilaman qirolim. Kecha Ispaniya qirolichasi bilan nima ish qilganlarni hammasini to'liq yozib olganman. Nima? Hammasini yozdingmi? Ham hammasini. Uyalmaysan buni yozgani? O'z uyalmaysizmi shu ishlarni qilgani?
Nima deb yozding? Xavotir olmang, hammasini chiroyli qilib qog'ozga o'rab, Ispaniya qirolichasi bilan meni qirolim suhbatlashdi. To'g'ri yozibsan, biz juda uzoq suhbatlashdik. Suhbatlashganimizdan chakilarimiz olib ketib, 10 daqiqa dam olib, keyin yana suhbatlashdik. Va men suhbatga nuqta qo'ydim. Men ham nuqta qo'ydim. Qirolim. Ha. Menda bir fikr tug'ildi. Xo'p. Keling, siz bu mazangiz yo'qligidan biz tanlov uyushtirsak. Qanday tanlov? Dunyoning turli chekkalaridan sehrgar va tabiblarni chorlab qolamiz. U sizni davolasa unga mukofot. Yaxshi, uni e'lon qiling. Diqqat, diqqat. Farmoni oliy. Kimdi-kim qirolimizning dardiga darmon bo'lib uni davolay olsa, uning barcha gaz va svet pullarini to'lab bergay. Agar qirolimizning dardiga davo topib uni davolay olmasa, qirolligini u to'lagay. Ushbu xabarni 7 kishiga 7 kun, 7 soat, 7 daqiqa ichida yo'llang. Shunda omadingiz chopadi. Agar bu ishni qilmasangiz, sizni avtohalokat lavina pastna. Yoki PlayStationni to'r burchagiga ishlamay qolishi mumkin. Hurmat bilan Garet Beyl. Nima bo'ldi, vazir? Qirolim, xalqdan ko'rdim, o'sha birinchi nomzod bor. O, chorlang unda. Birinchi nomzod Hindistondan Rohit Mehra. Vazir, hiç şunda yakıp görgen mi sen? Hey, siz kral huzurdasız, bunda ahmakana sağlık oran yok. Kral Arthur Grigoryan. Kalla bağımı kalla. Kral Arthur Taymazov. Hey. Normalli, menge yok. Normalli. Kral, ben sizinle davolagani keldim. Hoş, onun için senge nime gerek bo'ladi? Onun için menge cadu gerek bo'ladi. Chaqir unda. Xo'sh, telefoning bor? Ha, mana. Alo. Ha, jodu. Ishlodasan? Senga nima yetishmayapti? Nur, bo'pti, keyin ishlatarsan televizorni. Qirol, jodu kela olmas ekan. Endi nima qilamiz? Endi sizga bir ikkita savol bilan qutulamiz. Mayli. Ilmi Tolib ustozi Pir Komildan so'radi. Ustoz, Shotlandiyalik erkaklar nega mini-yubka kiyadur? Ustoz javob qildi. Mini-yubka yurishga qulay, yugurishga qulay. Va qulay. Bale, ustoz, bale. Bale, o'zbekchasiga bale deb yoziladi. Inglizchasiga bel deb ataladi. Qirol, ha. Sizga ikkinchi savolim. Xo'p, xotiningiz nechta? Sanab ko'rmagan ekanman. Ali sanich. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Ana. O'ratinchisi vafodor bo'lsa kerak. Ha. Xo'sh. Hey, sen nima ish qilasan? Men ko'pchilikka o'xshab bekorchiman. Ha, yaxshi, qo'shiq ayt. Ya, jamchali bekorchi emasman. Senga nima, men nima ish qilishim? Mana shu vazirlik yoqmayapti, bor. Nima qilish kerak buni? Buni qozonga solib, qaynatish kerak. Ya, buni foydasi yo'q. Nimaga? Oldingi safar qozonga solib ko'rganman. Ha, nima bo'lgan? Bu ochopat suv qaynagancha karishkani yeb qo'ygan. Unda qirol, men qizingizni sevib qoldim. Men malikaga uylanaman. Unga uylanib nima qilasan? Unga uylanib. Oh,
kral? Senga qizini beradigan nidagon yo'q. Voy jallod. Shuna ham sanamsan jallod? Voy jallod. Vazir, men juda ham zerikib ketyapman. Ha, keling o'yin o'ynaymiz. Qara qo'yin. Keling, yaxshi multfilm. Qaysi multfilm? Shoh Saltan multfilmi. Men Saltan bo'laman. Xo'p, bo'ladi, boshlang. Xo'shgina, zo'k tamoqlon. Nechun holing parishon? Men kezdim butun jahon. Topmadim sizdek sulton. Osiyo degan tomonda bormish bitta jamoa. Unga 22 o'g'lon. Ularga boshchilik qilar knyaz Mirjalol kapitan. Shu ham jamoaymish, Koreya bilan o'ynarmish, vaqti kelsa kallada o'ziga gol urarmish. Mana sizga ajoyib Mirjaloldir. G'aroyib. Vazir. Qirolim, kayfiyatingiz ko'tarildimi? Ha, ko'tarildi. Nomzodlardan yana kim bor? Keyingi nomzod Ispaniyadan Zorro. Chorlang. Vazir, nima qilyapti bu? Qarasi tushyapti. Vazir, sen nimaga qarab turibsan? Men Vazir! Davay, Vazir! Ha, ha, ha! Sen kimsan? Men Zorroman. Men zulmatga ziyo, zulmga zarba, Tohirga esa Zuhroman. Ey, Zorro, ziq vording, maqsad ko'r. Uzr shohim. Ha. Men sizni ko'zlaringizni davolamoqchiman. Xo'p, davolachim. Glasnoyaga. Ha. Bu nima harf? Sh. Bu chi? T. Bu B. O. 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 Demak, ko'zlaringiz ravshan, shohim, ko'zlaringiz ravshan. Ey, sen nima ish qilasan? Men Meksikada shunda borib yomonlarni kallasini chap, chap tanasidan judo qildim. Keyin O'zbekistonga bordim. Bu yer tinch o'lka ekan. Bu yerda ham tinch tura olmasdan Şak, şak, şak kıp sünnet kıla başladı. Haa, onda sen vazirimni... Beyim alo. Kralım. Mayli, yaş otup agen şartlamaz, koyma. Kralım. Ha. Men raqs tushayotganimda qizingizni sevib qoldim. Uni menga ber. Shvarani ham sanabsan. Sen aralashma, men sen bilan olishaman, seni jangga chaqiraman. Men sen bilan yozmachasiga olishaman. Sen bilan men olishaman. Qirollar, nima qilib qo'ydingiz? Sen yutqizding. Nega endi? O'ta. Batir aka urdi. Tur, tapaske. O'zim chiqib ketaman, aytingmi? Davay bo'l. Kelay, endi. Ты вот это возьми, я тебе потом позвоню. Хорошо? Иди, иди. Спасибо. Шухрат ака, вы много дали? Дачи не надо. Большое спасибо. Nima gap, Vazir? Qirolim, yana bir nomzod bor. Xo'p. U tangamning ustozi, katta kuchli tabib, janob Chapani. Chorlang. Chapani. Oy, chakay o'chib qoldi, yo'qmi? Ha, bunaqa emas-da, o'zi odam tikib qo'yishi. Sen qayerdan kelyapsan? Men Angliya qirolligi Manchester shahri Qoraqamish 1-2 dan keldim. Ha. Nechiga chiqqansiz?
144 ga chiqqanman. Oo. Keyin 28 ga chiqib metrodan to'g'ri kelardim. Menga qarang. Bu ko'rinishingizdan baquvvat odamga o'xshaysiz. Nima ovqatingiz? Sport lato yeymiz. Bo'lmagan gap sport lato degan ovqat yo'q. 36 nevaram bor. Aha. 36 chichora tuyamiz, bittasiga go'sht solamiz. Qaysi biriga chiqsa jackpotda bu yo'q. Fire. Demak, qirolimizda oling. Men kasalman. Ertalab nima ovqat yedingiz? Ertalab qovun yedim. Ha, ketidan suv ichdilar. Nech marta boryapsiz? Kun davomida 5 marta qatnandilar. 6 marta. Qirolim, 6-siga qachon ulgurdingiz? Ulgurmadim. Mana, ma'mu damlamani ichsa, qirol albatta tuzaladi. Sen meni o'ldirmoqsan, men seni ichib ko'rchiman. Qirolim, siz sog'ligingiz uchun. Bu sehrli damlamami? Qo'qonni nosini berib yuborgan bor. Ha. Xo'p, sizni zehningizni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, tekshir. Xo'p, mana menga qarang. Ha, yaxshi, qarang, qarang, qarang. To'xtamay o'tib ketamiz. Ha. Hozir. Demak, yaxshi. Ha. Men balkim tabib, balkim sehrgarman. Ey, ishonmaymiz. Mana. Mana uzuk. Ey, uni men ham qila olaman. Yo'qmi? Endi dahshatlisi. Nima bo'ldi endi? Mana bu sening mashina hujjatlaring. Prava? Ey, aka, qaytaring, aka. Bering, aka. Bering, aka, nima qilyapsiz? Siyomka qilmang, endi siyomka qilyaptilar. Ey, burchali bardosh bo'lmaydilar-ku. Hop, uzr dedim-ku, uzr dedim-ku. Ey, qaytaring, ey, qaytaring. Ey, qaytaring. Damlamani ichasiz, anonga ham ichkizing bori. Ha. Yaxshi bo'lib ketamanmi? Aldamayapsizmi? Yo'q. Aldamadim. Sevdim deb sen vazir. Vazir. Hoy. Meni hech kim davolay olmayapti. Bunaqada jinni bo'lib qolaman, qirolim. Ha. Boshqa hech kim yo'qmi? Hindistondan kelishdi. Aha. Hop, zo'rroq keldi. Keldi. Tabib ham keldi. Ha. Menimcha bir yo'li bor, qirolim. Hoy. Siz dardingizga qo'shiq qo'shiq davo bo'lishi mumkin. Bormi shunday inson? Yana bir nomzod oxirgisi. Andijondan Otash Xopi. Chorlang. Men Barsani sevaman, menga Messi yoqadi. Endi menga baribir, Real qanday qoqadi. Valdes yo'g'u, lekin yo'qdan ko'ra Pinto bor. Pintoga chil bo'yi gol uradi bemalol. Omish bo'lar ba'zilar, gollar sonin sanashib. Bizga esa turibdi mag'lubiyat ham yarashib. Final final gol goldir, har narsa o'z holicha. Ey muxlislar, Barsani qabul qiling boricha. Xopas, Otash Xopas. Ha, to'xta, realchilar ozgina achsin, bir turinglar. Salomat, salomat. Sizlar yaxshimi, bo'layaptimi, tuzukmisizlar? Sen ating nima edi? Vazir. Vazir opa narroq turib turgin-da. Ha, bu kishi qirol. Yo, qirol edi, salomat. Bir turing o'rningizda ko'rishib olaylik, tekinu, deling. Nima bo'lyapti, nima bo'lyapti? Mazam yo'q, kasal. Ayni tanishdan mazasi olmayapti-da, buni biz davolaymiz, tasdiq qo'yib yuboramiz endi. Ha-ha-ha. Sen cho'zib asta qishlarga qarash yordam-pordam berib turgin. Hop-hop. Ko'zingcha g'alati bo'layotgansan senlar. Men aytgan joylar tushab tur, bir tasdiq qo'yaylik, biz muzga bo'yicha tasdiq qo'yamiz-da. Bosh tusha. Qo'l tusha. Oyoq tusha. Tusha.
Kadüşe yapsan? Hali ulgurmadım. Galat zuğu çıkıp gitti. Sizi ben bildim kesaliydi. Sizce var o. Mola o tastımı, mola o sapte seni korkutu veriyordu kraldı. Silahçı da mola saraylarda parışta yok. Sünyatılar mı? Minne minne içine konatlar ola gölgen misiniz? Hep bize ancağında rasa köp. Şuna bota karanı yolu bile düştürü şahide ve güresi. Şuna üçüncü mikrofonu önge düşsüz. Boz diye oldu mu? Ha, çap kol pol lipar işte la. Endi nima bo'lsa ham boru aka, bitta to'y qilishiri, to'y qilganda yaxshi bo'lib ketadi. Avo, qizimga men nomzod topa olmayapman. Ha, men ham o'zing ko'layman o'lirga bering mana unga. Mana bundan yaxshi nomzod topamiz, chunki bundan boshqa qizingizga uylanmaydi ham da. Yaxshi, sen meni ko'ndirding. Vazir, sen bugundan boshlab meni kuyovim bo'lasan. Ya, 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 qulluq olsin, javob ola, qulluq olsin. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, suykalma. Hopis, meni ikkita dardim bor. Xo'sh, shuni xalqqa yetkazish kerak. Asulatlar ishi. Ha, mana. Dertli rakulatı. Dertli. Bolu tettik. Dünyaya geldik mi? Bilin ey dostlar. İki düşmanı var. Özbek kızını. Biri kalta yükke. İkincisi WhatsApp. Tohtatadı kilip durgen savçını. Biri şüphekli öfke. İkincisi Telegram. Tohtatadı kilip durgen savçını. Dünyaya geldik mi bilin ey dostlar İki düşmanı var erkek kişinin Biri gene işge ikincisi Arap Tohtatadı yürüp durgen işini Ahad hayum ayter bilin ey dostlar İki üstünü var icap aklını Biri için muhlisler ve istedadlı Sanat karşılardan sezar baktını Jamoasi vakillarga minnatdorchilik bildiramiz va Qirol Artur sahna ko'rinishi barchangizga yoqdi degan umiddamiz. Kechamiz esa davom etadi va musiqiy tanaffus qilish vaqti yetib keldi. Estradamizning yorqin ijodkorini davramizga chorlash arafasida turibman. Aniqroq aytadigan bo'lsak, o'tgan yili cho'milishga borganimda rasmga olib videoklip qilib chiqarib yuborgan xonandani hozir taklif etmoqchiman. Estradamiz Yulduz Manzura, yorqin va betakror ijodkor. Olqishlar ostida qarshi olasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum azizlar. Va ushbu ijodkor sizga o'zlarining eng chiroyli qo'shiqlaridan birini taqdim etadilar. Ey, to'xting. Qoq ketvast. Ishim bor edi sizda. Keling. Keling. Nimangiz bor edi menda? Ishim bor edi, ishim. Aha. Nima ish ekan? Esizda bormi? Esizda bormi? O'tgan yili aynan shu sahnada Ulug'bek Rahmatullayevga bir ajoyib klip qilgansizlar. Sizga ham klip qilib berish kerak, to'g'rimi? Tavba qildim, klipmeykerga o'xshaymanmi? Hamma bu sahnaga chiqib olib mendan klip qilib ber, klip. Xullas, o'tgan yili Ulug'bek Rahmatullayev xohishi bilan qilgansizlar. Bu yili mana xohishim bilan menga klip qilib bering. Voy, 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 ey, yoqmay qolsin. Xo'p, nimalar kerak buning uchun sizga? Telefonniy budka. Nechinchi asrda yashayapsiz? Kerakdi. Ochib qo'yinglar telefonniy budka. Ana, bo'ladi mı? O, bo'ladi. Keyin yana nima kerak? Tak. Stolba. Quchoqlashganmi? Ha. Ha, stolba ke. Nig'mat qara var. Yo, haqiqiy stolba kerak. Haqiqiy stol. Nig'mat og'aynlaringni chaqirib ol. O? Bo'ladi mı? O'xshadi. Xo'p, stolba bor. Yaqinda. Bo'ldi, yetar mashina o'zi. Bekat, bekat. Ostanovka. Bekat, ostanovka kerak. Hazirlashyapsizmi? Yo'q, klip uchun kerak-da. Yuring, ko'chaga chiqa qolaylik, hamma narsa ko'chada. Yo'q, shotda bo'lsa shu o'tirib, bashulalar yetib, boshqacha. Ostanovka kerak. Ostanovka kerak. Bo'ldi. O'xshagan bo'lsa qarsak ekshalasizlar, azizlar, agar bekatga o'xshagan bo'lsa. Uh!
O'tirsa bo'ladi, o'tirsa bo'ladi. Aha. Bitta iltimos qilsam ma'lum. Da. Faqat avtobus so'rayman. Avtobus. Avtobus? Avtobus kerak. Baraka topkor. O'tgan safar boshqa xonandaligi ham aytganman. Bu Istiqlol san'at saroyi. Avtobus demang, iltimos. Kerakda avtobus. Hop, bo'lib qolar endi u ham. Mayli, kimdir avtobus rolini o'ynavoradi endi. Bo'ldimi? Yo'q. O'zimga mos. Kelishgan. Qizlar bilan yurmaydigan. Menga sovg'alar qiladigan. Bir qahramon kerak. Siz topamiz, topamiz. Siz 15 yildan beri topolmayotgan narsani men 15 mintaqada topib beraman. Rahmat. Davron Kabulov kerak. Davron Kabulov kerak? Davron Kabulov. Ha, endi ochdingiz. O'zimga mos. O'zimizga topolmayapmiz, sizga qatta topib beraman. Siz ashyolarni boshlayvering, u yog'ini bir amallaymiz. Rafaello bo'lar. Davron, tushuning, menga mehki grushka, gullar, Rafaello kerak emas. Nima kerak? Telefonga Davron Kabulov kabrioletda bo'lishini xohlayman. Endi uzr, agar meni kabrioletim bo'lsa, mana men buni xohlayman de. Ah,
Estradamız yıldızı Manzura Güldürüm Sarsakiler sana sosuna Minnet Orçuluk Güldürüm Konser dasturumuzda devam ettiramız.